Ilohi amin. Menga ham shunaqa jinnicha baxt nasib qilsin. Boshqa yo'q. Hayotimga go'zal ma'no bo'lib kelding. Nima qilyapsiz? Jinnimisiz? Qo'rqib ketdingmi? Ha, shunaqa ham qilasizmi? Tug'ib qo'y dedim-u. Hazil qildim-ku, mayli. Oyijon! Nima bo'lyapti? Nima Oyijon! bo'ldi, tinchlikmi? Ha? Sichqon chiqdimi? A? Voy, nima bo'ldi? A? Oyi, qarang, o'g'lingiz Voy, qo'rqityaptilar. nima qilib qo'rqitdi? O'g'lingiz keldilar de, oyog'imdan ushladilar deb bu qildilar. Nima qilay? Nimaga unaqa qilasan? Oyi, oy. Nimaga unaqa qilasan? A? Oyijon. Urmang, oy, o'yin-ku. Oyijon, bolam tushyapti. E, qayoqqa tushadi? E, boqma qilmang, e. Qaltirashingizni qarang. Boring, hojatxonaga boring. Oyijon, o'g'lingizga qarang. Hazillashdim-ku, oyi. Bu oddiy o'yin, oddiy qo'rqitdim bo'ldi. Kirsam xonada kim man bilan shaxmat o'yna dedilar. Shaxmat o'ynamayman desam qulflarini qilyaptilar. Kirsam shashka Voy, o'ynab Bor, o'tiradilar. ko'chaga chiqib choyxonada o'yna, bor, yo'qol. Amakilar o'tiribdi choyxonada. Kim bilan o'ynasam ekan deb. Bor, shular bilan o'tirib o'yna. Ha, siz bilmaysiz, oyi, xotin bilan o'ynash boshqacha, pastdagi amaki chollar bilan o'ynash boshqacha. Bilmay qolmiz a? Boring bo'lmasa bolalar bilan o'ynang ko'chadagi, xo'pmi? Ha, sen bilan o'ynagim keldi-da. Qarab turinglar, anu, hozir pastga tushib olaman-da. Ani magazindagi o'ris qiz bor, o'sha bilan shashka shaxmat o'ynab o'tiraman. Oyijon, Ha. nima qilyaptilar qarang. O'zlar bilan o'ynayman deyapti. Yo'q, u qiz dedilar, qiz. Siz o'ynamaganingizdan keyin o'ynaydi qizlar bilan, qizim. Manamchi bo'lmasa hozir Chollar ham bekor o'tiribdi, nima qilishini bilmayapti. O'tiribdi chollar. Kim yonimga tushar ekan, o'ynayman. Oyijon, qizlar bilan o'ynayman deyaptilar hozir. Menchi, kelinglar o'rtalarda boru jinni bo'lib qolaman yaqinda. Nima o'ynasa ham uyda ushlab o'tiring. O'ynamayman man. O'yna deganda o'ynang. O'ynamayman man siz bilan, xafa emasman. Mayli, men ketdim. Yoqmadi bu.